Ya barchaga assalomu alaykum. Siz ko'rayotgan kanal har doimgidek Kavaz Begus kanali va sizlar bilan Kamina men Viktor Yerdonovich. Bugun Samarqand Moshin bozoridan mana qaytyapmiz va sizlar uchun videorolikni bomba qildim. Videorolikni oxirigacha kuzating. Bugungi videorolikda Nexia 1 hamda Nexia 2 narxlari bo'ladi. Har xilidan bor, puli arzoni, puli yengili, varianti VIP hammasidan bor. Videorolikni oxirigacha kuzatamiz. Videorolik yoqsa bir dona like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Keyin aka bu mana bu aka xonimiz bilan ketyapmiz hozir. Nexia 3 Ravon avtomobildamiz. Bu qanaqa pozitsiya? 3. 3-chi pozitsiya. Bu sotilmadi, qaytarib olib ketyapsiz, to'g'rimi? Narxlari qanaqa? 7800 dollar so'ralyapti. Probegi 83 ming ta yurgan metan. Propanda avtomobil. Kraskalari? Kapot bilan kirilgan kraska. Avtomobilimiz rangi qaymoq rang, adashmasam. Qaymoq rang. Nexia 3 avtomobil. Hozirlaymi? Mana shu avtomobilda ketyapmiz. Bu avtomobilimizda mana shu aka xonimizdan bemalol telefon qilib gaplashib olsanglar bo'ladi. Aka nomeringiz? 90lik 455 55 70 raqamiga qo'ng'iroq qilib, Las Vegas kanalidan ko'rdik desanglar, chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Aka, variant VIP qanaqa qilamiz? Faqat avtokredit orqali chiqadi, naqd pulga chiqarib olsanglar bo'ladi. Bo'ldi, videorolikni oxirigacha kuzatinglar, bir dona like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Samarqand Moshin bozoridan Nexia 2 2015 yilidan qaymoq rangidan ko'rsatmoqdamiz do'stlar. E'tibor beramiz. Mana 2015 yil avtomobilimiz 1.6 Dons motorda. Tayyor metallarimiz bor ekan avtomobilda, rullarimiz gidravlika. Lyuks bez konditsioner. Yaxshi, aka. Metallari yangi turibdi ekan, kraskalari qayerda aka? 50% kraskasi bor, udar yo'q ekan. Mashina o'llar butun turibdi, ko'ringlar yaxshi. Aha. 50% kraskasi bor. Mashin udar yo'q, butun avtomobil deyilyapti. Shinalarimiz holati juda ham yaxshi holatda ekan. Xo'sh. Detal almashmagan-a? Yo'q, detal. Qani, saloniga o'tsak bo'ladi menimcha. Salonimiz super salon. Folik rezin jihozlarimiz yaxshisidan qo'yilgan ekan. Probegi nechta bo'ldi, aka? 1 kurugu 6. 106 ming ta yurgan avtomobil. Mana multimedia qismlarimiz, avtomat ko'rsatuv. Ochiq ekan. Qani? Ko'ringlarchi. Nomerni qaraymiz. Mana metan. Taglar avtomobilda. Aka, narxi qancha buni? 5,5 ming qilib beramiz, kelishamiz. 5,5 ming qilib berasiz. Yana undan tashqari ham kelishtiriladimi? Kelishamiz. Bo'ldi, kelishtirib beriladi. 5,5 ming deyilyapti. 99lik. 388 55 44 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Samarqand shahar. Shahar. Bo'ldi aka. Avtomobilimiz 2010-yil, qaymoq rang svet Nexia 2. Bugun qaymoq rangi ikkinchisi bo'lyapti bu. Mana 2010-yil avtomobilimiz. 1.6 Dons motorli avtomobilimiz. Tayyor metallarimiz bor, rullarimiz gidravlika, lyuks bez konditsionerligidan. Bitta eshigida kraska bor. Bitta orqa o'ng tarafda. Orqa o'ng tomonda bitta eshigida kraska bo'lgan joy bor, qolgan joyi topdingiz. Tekshirib olaverishadi. Xo'sh, e'tibor berib qo'yamiz. Shinalarimiz charmxov balonlaridan 14lik diska balon holatlari yaxshi, sostenada. Avtomobil o'ng tomonidan. Va saloniga o'tsak bo'ladi menimcha. Salon. Mana salon prostoy. Lyuks emas ekanda. Salon prostoy, polik rezin jihozlar. Yaxshi. Sochoq. Voy, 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 muncha issiq. Aka, probegi nechta buni? Birga yaqinlashdi. Birga yaqinlashdi? Halolmi? Halol. Yo, gap yo'q. Nima muncha kam mindingiz buni, aka? Qaraylarchi.
Kaldılar turcun var el. Hakikaten dekhanı maşına şimdi bula. Mene. Mene. Tegin maşına hiç. Mene tegiler karelerçe. Ake narh kanaka bunu. 5 yarım soruyaz geliştir biraz mı? Ake sum gene mi deyiz? Sum bu senin farkı yok. Farkı yok mu? Mazur kança kaldı indi bunu? 5 yarım hocam. Mazur indi mi? 46 kule yaptı. 46? Rabik kança? Turmi 600 gibi verilme gen. Yok hocam. Bu oldu. Turmi 600'den balantra 5 yarımdan kamerakı verildi. Telefon rakamıydı. 93'lük. 554 1557 Katta Qur'on xayrim mashina bu? Shahar. Bo'ldi aka. E'tibor beramiz, Nexia 2 avtomobili 2009-dan chiroyli minilganini haqiqatan ko'rsatyapmiz. E'tibor berib qo'yasizlar. Qanday yaxshi ko'rinamikan sizlarga, mana 2009-yil avtomobilimiz. Har doimgidek o'sha Doms 1.6 motorda yana metallarimiz bor, gidravlika kondisionerligidan, mana shunaqa issiqlarda mazza qilmaydi degandan. Aka kraskalar qayerda hojo? Kraskasi yo'q. Umuman, ega, umuman kraskasi yo'q avtomobil. Qaranglar. Shinalarimizga necha berasizlar, baho beringlar. Zo'r holatlar. Saloniga o'tsak bo'ladi menimcha avtomobilda. Salonimiz. Bilasizlar, super salon. Bolik, rezin. Chexollarda ham anaqa yog'ochligidan terlatmaydigandan qo'yilgan ekan. Chexol ustidan mana satqalarimiz bor. Yaxshi, avtomobil. Aka probeg nechta bo'ldi? 2. 2 kruk. Qayerda mashinasi bu? Payariq. Payariq avtomobili 2 kruk yurdi. Halola? Halol. Tekshirib urishadi bemalol. Qaranglarchi. Yaxshi, yaxshi mashincha. Qani? Metan nechtalik aka? 90 tonlik metallarimiz va mana taglarni ochib tayyor qilingan ekan chiroyli. Gap yo'q. Aka narxi qanaqa? 6200 deyapti. Narxi 6200 so'ralyapti, kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Variant V-Coupe. Variant V-Coupe yo'q. Faqat naqd pul. Telefon raqamlaringiz? Telefon raqamlaringiz? 88 lik 289 8004 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Payariq avtomobil. Gel bak ya, sağ olayım. 6 milyon kamiga çıkadı ha? Böyle. İtibar veremez Nexia'nı. En ahirgiden bitti aldıngilerden 2007 yılı da metalik sivitine kursu yapıyoruz. Sarkamaşın bozordan. Kareler 2007 yılı haftadan bilemez. Bu Bru 5 Dons motorlik. Ruhlar gidin alıkı bilasılar. Hamda kondisioner. Bu lüks kondisionerlik. Aka propandami mashin? Propan, propan. Shahar mashin. Shaharda yurgan mashin propanda. Kraskachi? Kraska ikkita detal u tomondami? Krilloda. Aha, u krillo bilan eshigida kraska bo'lgan joyi bu. Bo'ldi, ko'rib tekshirib olasizlar yana ham. Shinalarimiz optimadan yaxshi holatlari. Yon tomonimiz. Ye ana. Pardachalarimiz bor. Salon, super salon. Bolik, rezin, jihollar. Salonga doir qo'yasizlar. Ha, bizni ham qatorlab ketasiz. Probek. 140 mingta. Juda ham issiq Samarqand mashin bozori bugun. Magnitofonlar bor ekan. Orqani qanaqa ochamiz aka? Mana pardachani tushirib yubordingda, o'zi qo'yib qo'yasiz aka. Ha. Mana salon. To'g'ri qo'yinglar. Mana propanlarimiz bor ekan. Taglarni ham ko'tarib ko'rsatib qo'yaylik. Narxi qanaqa ekan buni? 4.5 so'rayapmiz. Narxi 4.5 ming deyapsiz, kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Variant V-Coupe.
Nakd. Fakat nakd bu. Fakat nakd. Telefon rakam? 93'lük. 680. 55-51. 55-51. Prabegi 140 miydi ama da? Sen arka sahara? Buldu. Eti or veremez. 2009 yıl. Neyse 2 haftadan beri. Ne bu nefes? Olmuş numarıdayken. Lekken biz de sen arka maşın bozordağımız. 2009. 1.6'da 10 motorda. Metallarımız bu. Bu rullar mekanik ya mı bunu? Prosto. Prosto da. Gebel. Çiste prosto. Kraska da kendi. Kraska bu. %20. %20 kraska var değil mi? Çiste prosto oydan gösterpsin. Motor mu yenge? Turta balon yenge. Motor mu yemedi? Uzlar sıkayırdın sen. Vodi. Vodi'den geldiniz lan. Yem Allah dediniz. Mehmonlarda avtomobil ekan. Ha, ha. Ana, salon prostoy. Polik bor. Chexolda. 5300 so'rayapsiz. 5300 deyapsin buni. Probega qanaqa aka? Kalit toching. Ozamiz. Bozor necha xil? Bozor berishyapti, uni buni berishyapti. Aytinglar. 396 ming ta ekan. Qarab tur ko'rib. Bir nechidan? 2009 yıl tur bir yürgen avtomobil 5300 kamı bor 5300 sural yaptı kamı bor eken magazin narxı mı açıyorduk metan gazları bor 100 talik mi neşte talik bu 90 talik mi 100 talik 100 talik ha zapaske papaske ama o bor şumke kılınken pom pol ne şumke Yaxshi, narxi 5300 so'ralyapti ekan. 2009. 5300 kami bu. Akaxon, variant Vikup qanaqa qilamiz? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. 2.5 mini bor bilan kelishaveramiz. Ye, mana, gap bo'lishi mumkinmi? Samarqand mashin bozorida bo'lmagan bunaqasi. 2.5 ming dollar berasiz avtomobilga. Shuni olib chiqib ketaverasiz. 2009. 2009 yil mashina. 5300 kami bor. Telefon nomerda ayting. 90lik. 543 543 0077. 0077 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz. Aka, sog' bo'ling. Ye, haydash ko'tib ketdik bular. Mayli, mayli. Qaysi kanalingizda? Lazbek o'z YouTube kanalida. Bosingchi? 2011-yil avtomobil emas. Ishtixonda avtomobil. Haydab ko'rmoqchilar hozir. Olmuş nomerda ekan. Aka narxini qancha deyapsiz bu 2011? 5300 so'rayapsiz. Kelishda berilar. Kraskalar qayerda? 15% kraska. 15% kraska detal almashmagan o'zidan. Almashmagan. Yaxshi. Probek? 295 ming salkam uchkuruk. Motor xadovoy. Motor bir tomchi yo'q edi. Shunda endi 5-6 ta mashinaga kiramiz, 5-6 yildan beri. O'z aytadi-da hozir pirovlar chiqishda. Ko'rdim, ko'rdim. Bemalol 120, 130 olyapti. Pirovallar. Yengab. Motor aka, ideal motor. Tirillab qoladi uncha-muncha, lazi jinzalar. Kobutlar ham tirillab qoladi. 90 km tib borgansiz-ku. Shunda ya. Nomerda aytayan kim? 93lik. 97lik. Ha, usta qalloqlar. 924. 924. Olyapmiz. 8717. 8717 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Mana shunaqa Nexia kerak bo'lganlar, akaga bosaverasizlar. Bo'ldi aka. Yaxshi. E'tibor beramiz. 2010 yilda Nexia 2 avtomobil metallika svetidan Urgut avtomobildan sizlar uchun ko'rsatmoqdamiz. Mana 2010 yil avtomobil emas, Sons tramblyor motorda konditsionerlari bor. Ishlaydimi? Ha, konditsionerlar bor. Ishlatib olsanglar ishlaydi. Propanlari bor, rullar gidravlik. 2010 yil akajon, ko'ravering. Nexia 2 avtomobil emas. Motor xadovoylari chotki. Kraska. Kraska normal. Qayerda kraska bu? Ana shu yerdan. Shu yerda kraskasi bor ekan. Qolgan joyi tozami? Toza. Tekshirib olsa bo'ladi. Ha, YouTube ga aka. Shinalarni ko'rsatib qo'yaylik.
Kinalarımız, kolatları. Kuprof, sorin. Yaxşı. Kinyakarı ol yatırsın. Gel bir bakarsan. Ama hesabı mı? Kol bakar. Mersedekiliye ama hesabı. Yaş kosan mı? Gel bir bakar. Soğuk uçan mı? Soğuk uçan mı? Kesin. Hani salonunu hem gösterdiği için? Salonumuz süper salon. Polikrizin. Ne çiğ kollarımız. Prabegi ne işte buldu bunu? 69 ekim. 69 mi yürüdüm hake? 69 mi yürüdü? Haftan bildiğimiz. Hani? Orkada pardaçalar koyup takarlarımız. Hani? Kuru olur burası. Ana haftan bil. Tagları. Buralarca. Aka narxi qanaqa ekan bunu? Narxi. Aka. 5600 narxi. 5600 deyib kelishtirib beradilar. Variant juda ko'p. Barter. Barter variant juda ko'p. Faqat na. Telefon raqamlari. 90'lık 557 48 87 rakamı geçen orak olur aslında. Ya bir bakayım. Nexia 2 Oppo'dan sonra geldi için 2011 yılından kursatmaktamız. Bu 6 motorlik hidravlik rul, metan gazda avtomobil. Lüks bez kondisyoner dedi yandan. Kinalarımız yangi holatda. Aka kraska qayerda? Ha? Kapotni almashganmi? Kapot almashdi. Qolgan joyi qanday? Tozami? Aha. Aka bitta eshikni nima qilaylik? Qani, ey rahmat. Ana, salon. Prostoy ekan. Polik rezdan. Jihozlar bor, paka. Ya çıkmaz. Aka, probegi ne işteydi? Tur kurup yürgen avtomobilimiz, magnetofonlarımız bor eken. Qayerda maşina bu? Jizzaxda avtomobil. Qani? Qaraylarchi. Oh, yomon issiq. Bozor. Ana metan 80 talik taglari balon kirishdan kirat. Narxi qancha ekan aytoqchoq? Aka narxi 5000. Kelishtirib berasiz. Variant Vico barter. Faqat na. Telefon raqami ayting. 94lik. 199 47 90. Qancha qildi aka bozor? 4.5 bermadingiz. Bermaganingizga berasiz. Odamiga qarab. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Xo'sh, Nexia 1 avtomobil 2006 yildan oppoq qonasidan dehqonlardan, egalaridan ko'rsatyapti sizlar uchun. Mana e'tibor beramiz, Sonsambler motorda gidravlik rul, propanda avtomobilimiz. Konditsionerlarimiz bor ekan, bilmadim ishlaydimi. Aka, konditsioner ishlayaptimi? İşlash kerak deyilyapti, lekin ishlatib ko'rmagan menimcha. Shinalar holati yaxshi. Kraska qayerda aka? Qayerda? Kraska Krilo bo'lgan. Super salon polikrizin chexollar. Pravega 270 mingda yurgan magnetofon bor. Salonni ko'rsatdik. 270 mingda halolmi aka? Qayerda mashinasi bu? Oqdaryo avtomobili. Dehqonlardan ko'rsatyapmiz. Propan tabletkami? Aha. Aka, narxini qanaqa deyapsiz mashina? E? Bunday bo'l. 2.5 ming falon. 4.5 ming deyapsiz? Kelishtirib berasizmi? Kelishamiz. Ularda men bor-ku o'zim. Variant Vico. Faqat naqd bu. Hozir qancha qilyapsiz aka buni? Hozir 4 kacha bo'lyapti. 4 kacha. 4 dan balandroq qilsa beramiz-a.
Gel bak ya, nömerler rezayet edince. 93. 93'lük. 352. 352. 91. 91. 81. Kayırda maşındırız? Oğdarıyor. Oğdarıyor. Bol dakika, sağ olayın. E'tibor beramiz, Oppo'na Nexia avtomobilimiz Samarqand Moshin Bozoridan 2007-yilchi yildan ko'rsatmoqdamiz. Mana avtomobilimiz 2007. Kelinglar bu tomondan ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Turib oldinglar, boshladik. Avtomobilimiz 1.5 Dons motorda tayyor, metallarimiz bor hamda rullari gidravlika bo'lgan avtomobil, bez konditsioner. Aka kraskalar qayoqda? Shkirloda bor, eshik pastida. Mana shkirloda bor, narigi eshik pastida. Yaxshi. 20 tikalarigacha. Aha, eshik 20 tikalarigacha. Mana o'ziniki deb aytayapti egalari. Yaxshi. 4 4ta shina yangi. Shumkalar qilingan. Polni shumka avtomobil, super salon, polig rezin chexolla bor. Qani, salonni ko'rsatamiz sizlarga? 155 ming ta halol. Ko'rib olasizlar. Qaranglarcha salonga. Yaxshi ekan haqiqatdan. Qani orqa bagaj ochib olaylik. Bitta ko'taring deb. Ochildi. Orqa bagaj ochib oldik. Yaxshi, qani bitta orqa salonni ham ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Eshiklar yopilishi zo'r, shumka bo'lgani mazza qilib yopsanglar, mazza qilasizlar eshiklar. Qaranglar. Nima naqqa qoraroq ko'rinyapti. Sizlarga ham shunaqa ko'rinyaptimi? Yaxshi. Shunga degan biz. Mana shu 20 tikalargacha o'zim tutdim. Aha. Shunga degan. Polni shunga avtomobil berdi. Ha, joyi butun. Metan 80 talikmi? 90 talik. Zapaskalar beriladi. Ha. Shunarli. Bizda ishdan chiqib ketdi. Moyka qilgandan keyin ishdan chiqib qolib ketgan avtomobilni. Zapaskalar. Aka narxi qanaqa deymiz? 5 deyapmiz, kelishamiz. 5 kelishtirib beriladi. Variant ko'p. Valentga ham kelishamiz puliga, oyiga. Aha, qancha bilan chiqadi? 3000 mi, 2000 mi? 3000 ya. Yo'q yo'q. Qancha avtomobil? 2007-yil. Bitta ikkita detalda kraskalari bor. Polni tayyor avtomobil. 3000 dollar berasizlar, xarajati yo'q avtomobil. 3000 dollar berasizlar, bozordan olib chiqib ketaverasizlar. Qolgan telefonda kelishilib ketilaveradi. Naqd pulga bo'lsa 5000 deyilyapti. 4,5 mingdan biror nima qo'shib beradi, olib ketaveradi. Bo'ldi aka, nomeringizni ayting. 90 lik 459 67 87. Qayerda avtomobil? Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on shahar. Bo'ldi aka. O. Qizib ketgan.